Bugun Istanbulda 5-iyul kuni скидка ga tushgan tovarlar ko'rsataman. Mana shu Rovigo firmaniki. Mana shu 15 dollarga скидка ga tushdi. O'zi tan narxi 21 dollar bo'lgan buni. Dona olsanglar bo'ladi. Shu bugun donali qilib sotishadi bugun. Bayram arafasiga. Ko'ringlar. Kimga kerak bo'lsa, Telegram kanalimda bularning rasmi bor hammasini. Rasmi bilan menga tashlasanglar yetkazib beramiz. Faqat bugun. Do'konni kattaligini ko'rasizlar. Do'konda juda ko'p tovarlar bor.